O'zgartirdim o'zimni, atrofim yoqmaganda. Foyda yo'q boshqalarni ayblab o'zimni oqlaganda. Yillar o'tib o'rgandim ko'p bilishga, intilishga, nimanidir xohlaganda. Qaniydi menga ham kimdir shu gaplarni aytganda. Endi boshlaganda, 16 yosh bo'lganda, ko'zim to'la yosh Yaxshi bo'lganda. bo'lishadi Andijon vakillari hisoblanishadi. Yo'qotilgan yillar soni. Seni qoningda jadidlar qoni. O'zing ham ishonmasang, orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang, hech kim ishonmaydi. Xohlasang ucha olasan, seni hech kim usholmaydi. O'zing ko'tarib, yulduzlar oldingga tusholmaydi. Bilaman, ahvol og'ir, ham men ham o'tganman ko'changdan. Men ham jonimga tekkan, dimiqib yutganman ko'changdan. Nima ham o'zgaradi, lekin qamalib o'tirsang uchangdan. Men kurashaman oxirigacha, borim tutganman bu jangda. Kimsan, qaysi makon, ammo o'zing qayerdasan, qayerda xonadon? Agar hammasi bo'lsa yomon, dunyoni o'zgartir, boshlab shu xonadan. Gapni cheki yo'q, xohlasang shu yerda qol. Bahona bor senga, bahona bor senga, lekin yurganniki yo'q, dunyodan haqqingni ol, bu xona tor senga, tor senga. Sen yolg'izmassan, orzuing bor seni, bekorchi emassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni, harakat qilsang, olov kabi qoning bor seni. Low-kicklar natijasida muvozanatni saqlay olmay, Obidjon yiqilib ham tushmoqda. O'z mavzuing bor seni, aniq maqsad va makoning bor seni, harakat qilsang, olov kabi qoning bor seni. Qayerda bo'lsamda, musofir yo talaba, men o'zbekistonlikman, qonimda g'alaba. Bu meni qonimda haqqi intilish, sal ko'proq bilish, kechni yaxshiroq qilish. Bu meni qonimda yurish, mayli ba'zan qoqilish, yiqilsang naq turish, o'zimga kelajak qurish. Bu meni qonimda emas kuni bilan nolish, kechani kunga qolish, kurashmasdan tolish. Bu meni qonimda emas yomonlik saqlab o'ch olish, harom haq olish, juda muhim eslab Jangni taklif etyapti. Boryapti Obidjon, lekin pallada ikkinchi raund. Yana bir low kick. Har bir yo'layotgan vaziyatida raqib to'g'rilashga juda ham ketmaydi. Xush kelmayapti front kick. Ikkisida ham Superman punch Obidjonovdan va darhol low kick zarbasi. Vaqt juda oz qolyapti. Endi tushunarli bu yerda ustunlik qaraganda chiqarib yubormoqda muvozanatdan G'adiyatullo Odilbekov. G'adiyatullo Odilbekov qani Nosirovga mana shu low kicklarni o'tkaza oladimi yoki yo'qmi, ko'ramiz. Juda ham xafa Obidjonov, chunki bor.